Barchaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Black va biz bilan Steve. Biz survival qilamiz. Unda videoni boshladik. Hemen boshlaymizmi? Ha, bo'ldi. Tabiat chopamiz. Daraxt chopyapman-sanchi? Menga bitta bor. Ha, cho'psan ha? Video olyapsan yo'q. Olyapman video. Sen ham cho'p. Boshqa joy. Nima qilyapman? Ha, cho'pyapsan ha. Sen ham cho'paman. Boshqasini cho'p. Bu yerda man cho'pyapman. Oldin yeyman. Ha, bo'ldi. Men mana yerda cho'paman. Yana so'kinmaysanmi? Tez bo'lay. Mana uy qilamizmi? Ha. Keyin kirka hammasini yasayman o'zi. Bo'lman chopib bo'ldi. Man yana bitta chopay. Faqat daraxt chopish bilan bo'lmaydi. Endi Vestaga. Daraxting nechta? O'lma. Daraxting nechta? Bo'ldi, 48 ta taxta. Menga 10 ta bo'ldi daraxt. Bu alma yeb qo'ydim, ocholmagan qaytgancha. Mana bundan kirka, bolta. Endi men ketdim tosh kavlashga. To'xta, men. Tosh kavlasang qo'lga tushmaydi, aytib qo'y. Kirka kavlasang, manikida chiqin. U Minecraftni bilasanmi kirkani? Ha. O, temir. Mayli, temir uchun men toshli kirka kavetingiz. Xo'sh, toshli kirka. Bunday qilaylik. Tepaga chiqaylik. Vestag ko'rmadingmi? Vestagimda. Nima tushding? Qoch, qoch. So'lib tur. Mana qoch, qoch, tiqilib ketdi. Qoch. Qanday chiqding? Bunday? Ha, mana Vestag mana. Ha. Ha, endi nima qilmoqchi edim? Ha, toshli kirka. Tosh. Bo'ldi, endi men yana ketdim pastga. To'xta, men ham kiray. Qani edi, mana bo'ldi. Men temirdan deb qo'yma yana, meniki bu. U bu yoqqa ko'p ekan. U temirlar bu yoqqa ko'p ekan. Bu yerda ham ko'p ekan. Ha, juda ham ko'p. Men pechka kerak, pechka. U temirni. Qani temir? Ma. U qo'lga sindirma uni. Ha. Ha, kirka kerak senga, ma. U temir bilan sindirib olmaysan, toshli kirka kerak senga. Temir edi, o'tma. Ma bolta. Daraxt cho'vazaman bilan. Invertorga boku, invertorga shunga saqlaysan. Toshlarni kavlab 3 ta kavlaysan, keyin yana toshli kirka qilasan. Bo'ldi, уже toshni kavlashdan to'xtadim. Pishirish kerak endi. Haqqa. Qorong'ilashib ketyapti. Ma ketdimi? Haqiqat. Tepaga hozir qorong'i bo'lib ketadi. Hozir qop-qorong'i bo'ladi, aytib qo'y. Mana blok. Mana bu tepasini O'zimga bu. Voy, yetmay qoldi blogim tugal. Kavlab chiqaman. Ma blok. Böyle blok shart emas. Böyle ikkita granit bor ekan. Mana, mana Vestag bor ekan, Vestag. Cho'p yasa cho'p. Cho'pmi? Ha, cho'pdan. Ikkita cho'pmi? Cho'pmi bu? Ha, bo'lsa cho'p yas, cho'p yasashing shart emas. Toshdan kirka yasaylik, kirka. Mana Vestag. Mana yasadim. Bu temirlar aytdimi? Bularni aytish shart emas mana. Temirlarim do'ma yana. Pechkaga pishiryapman. Va video pauza do'stlar. Xo'sh do'stlar, men uni уже kirka yasam temir. Mana temir kirka yetadi menga. Bo'ldi, men ketdim. Qayerqa? Avvalchadan. Ey, ana ovqat to'plash kerak. Ma. Sen nima meni urding? Ey, men urganim yo'q-ku. Kim urdi? Ha, bu qochib qo'ygan, bug bo'lgan. Men qo'y o'ldiryapman. O, sen chiqib ketdingmi nima? Video pauza qil. Do'stlar, Luvit bizga qo'shildi. Yaxshi. Luvit bu yoqqa. Sen Men hali hech narsam yo'q-ku. Ha, mayli, daraxt chopsan. Uchalamiz endi survival qilamiz. Ey, sen ham chiq. Tosh kavladingmi? Ey, nima tosh bilan chiqyapsan? Men hali daraxtim yo'q qo'limda. Ey, nima tosh bilan chiqyapsan, ey? Kim oldi daraxtimni qo'limdan sen ekan? Ey, sigir. Men ungacha ovqat to'plamaslar, daraxt chopinglar, nimadir qilinglar. Yo'lda ifir olyapsanmi? Yo'q. 5 minut bo'ldi video. Steve menga jonli ifir dedi. Ey, Steve jonli efir deb adashgan. Tavoqchasi men Hammasini o'ldirib tashlayman уже. Qilich shart emas menga. O, daraxt cho'pay. Ha, Keldim oldinga narsalarga. Daraxt cho'payapman. Men kirga yasab olay bo'ldim. Ha, go'sht olinglar, ha, go'sht. Sigirlarni o'ldirasizlarmi bilmadim. Olma bor ekan menga ikkita. Qani? Qo'limda. Bittasini ber menga. Lut nima edi? Daraxt cho'psang o'zi kutib tursang olma tushar. Daraxt Daraxt cho'pib bir keyin kutib tur olma tushar. Daraxt cho'pyapman. Daraxt cho'pdan shu daraxtga kutib tursang olma tushar. Ha, uy quramiz aytgancha tosh. Toshing yetami? Toshim yo'q. Bo'l, bu konga tushamiz. Tushmadi-ku. To'xtamay. Nima tushmadi? Alma. Ha, olmadi. Olmasi. Yo, pichik-ku, bargidan tushadi. Yo, bargin cho'pilmaydi. Ne kutib turasan, daraxt hammasi taxtalarni cho'pib bo'lgandan keyin kutib turasan necha minut. Qo'shdinglar, masalan, to'xtab. Ey, men olma to'pdim, mana bitta tushdi menga. Olma deylar. Ha, olma, adashib ketdim. Mana yana bitta bor, 3 ta bor, yeysanmi? Ber menga. To'xta, sandiqcha yasay, sandiq. Sandiq. Ha, sandiq yasayman, to'xta. Menga ham ber. Ma, bitta ikkalang bo'lishib ol, bittadan ol. Tosh qo'laylik uyga. Bo'l, o amang. Sandiqchadan ol. Ol mana bu sandiqning ichidan. Ey, nima hammasini olding, ey? Bittasini unga ber. Men oldim bittasini. Mana sandiq ichiga turibdi-ku. Men qo'lim. Sen ol, mana ol. Sandiqdan ol. Tushdim chuqurcha. Tosh qo'layman. Sandiqdan ol. Olganman. Prickle play. Nima? Maylar. Men tosh qo'laman. Böyle tosh kavlayapsanmi? Men ham kavlayman. Hamma yoq qotib qolyapti, do'stlar. Xo'sh, endi tosh kavlaymiz. Men qayerdan kavlasam bo'ladi? Men oldimdan kavlaman. Men mana yoqda kavlayman. Men oldimdan tushdim. Mana tosh bo'l topdim. Qochib ketdi Steven ko'rinmayapti. Bo'l, men tosh kavlayman, toshlik bilan. Uy quramiz, ey. Davay. Davay. Mana Steve gapirmay qoldi. Men gapirayapman. Ha, uy quramizmi? Bo'ldi, uy quramiz. De, toshlarni olaylik. Uni kavlab kattalashtiryapman chuqurga. Sizlar like va obuna bosinglar. Like va obuna bosinglar. Sen yomon chuqurga ketdingmi? Sizlardan like va obuna kutamiz. To'g'ri. Blok tashlayapman chiqishingga. Nima? Chiqishingga blok tashladim. Blok? Voy, obunachilar, video ko'p bo'lib ketdi. Necha minutlik? 8:54. Hali nima Hali nima bo'ladi? Hali uy qurmadik. Chuqurchaga tushib ketdi. Chuqurchaga blok bilan chuqur. Blok tashladim men. Prickle Play'ni blok tashlayapman. O, olma tushdi mana bitta. Voy, ikkita olma bu endi. Men Prickle Xo'sh. Play'ni ham bitta blok tashladim chiqishingga. Men emas, men yiqilganim yo'q. Asani blok Xo'sh. tashladik shunga blok tashladim. A, Lubid nima qilib tashlagansan bu yoqni? Daraxt bilan chiqyapsanmi? Ey? Daraxt cho'payligi. Tosh kavlaymiz-da, tez-tez. Man temir kirkan bu aytgancha. Mana temir kirkan. Sen temir kavladinglarmi o'zi? Men kavladim. Men temir yo'q. Men kavlaganman. Temir kirkan bu o'zi. Menga qotdi. Menga qotdi. Bal kirdinglarmi o'zi? Yo'q. Gap bo'lib kirgansizlar. Mana kirmadim. Ana ikkalangam o'tiribdi. Bir chiqdinglarmi? Men daraxt chopaylik. Kirolmayapmanmi? Bu qanday bug bo'lar boya taxta bilan chiqayotganda? Qanday bug bo'ldi? Xo'sh, man do'stlar, man уже ketyapman bu yerda. Mana. Qoch, qoch. Qoch. Sakra. Qavida. Nima uryapsan ey? Bo'lma, ketdim. Ey. Qochinglar, uni oldiga tush. Voy, nima urib taylading? Meni ham. Men chiqyapman. Men chiqdim. Men chiqdim. Men taxta qo'yib Nima bo'ldi? chiqdim. Men taxta qo'yib chiqdim. Ey, mani och, tez tez och, och, och. Taxtam yo'q. Ha, boltam bilan ochyapman. Bo'ldingmi? Ochdingmi? Mani urding. Bo'l, bo'l, ochdim o'zim. Taxtangni. Bo'l, men O'ldi chiqyapman. Steve. Steve o'ldimi? Ha, bo'ldi. Do'stlar, mana tepaga chiqyapmiz, tepaga, tepa. Qani blok qo'yilmaydi ham bo'ldi. Tepam ochiq ekan. Senga qachon shunaqa stol tashlab olma. Ha. Qayerqasan? Biz uzoqqa ketgandik-ku. Sen qayerqasan? Ana topdik. Ha, bo'ldi, respamni belgilab qo'y. Mani hech narsam yo'q. Ha, bo'ldi, ana boyagi joyga Senga tushib bir bo'ldi. nima tashlaymi? Qayerda? Mana. Mana sandiqqa ol. Ha, kirkalar ham tayla, yoy. To'xta, to'xta, o'zim beraman man. Kirka. Sana o'chiraman. Yo, mana kirka, mana. Aa, bir bola tashladim senga ham Ma. birikta. Shular. Qara. Mana tosh kirka yo'q. tashladim. Aa, kirka. Tosh Mana tashladim. bolta. Mana bu senga bolta. O'zim temirliyimda asrab qolay. Uy quramiz, давай. Hozir men toshli bolta yasay. Qum kavlaganmisizlar? Yo'q. Mani ikkitagina qumim. Men 13 ta. Bittasini tayladim mana. Men tayladim. Xo'sh, endi ana u pechkada eritamiz. Nima edi? Menga hech narsa chiqmayapti, mana qara. Oh, shuni mana narsalar bor. Men qumlarni erityapman. Mana mana busini, mana bular, mana bular. Voy do'stlar, bosyapman. Oshxona narsalarni. Mana 12 ta. Mana erityapman уже. Men qumlarimni erityapman. So'laymi qumlaringni? Qumlarimni so'laymi sanki? So, Mana soldim. Bo'ldi, yetaydi. Xo'sh, video pauza qilay. Do'stlar, biz uy qurdik. Qanday chiqdi? Hali bitgani yo'q. Ikkinchi qismi ham bo'ladi bu videoni. Shuning uchun videoni pauza qilamiz va davomini qilamiz.